Do'stlar, va nihoyat xudo xolasa bugun ishlarimiz boshlandi. Ustakalarimiz kelishdi do'stlar. Bugun kuzatib turasizlar xudo xolasa juda ham zo'r video bo'ladi do'stlar. Hozir shkaturka ishlari boshlandi. Oldi tomonini ustakalarimiz boshlashdi. Sababi ichkarini boshlamaganimiz sababi do'stlar, montaj qilish kerak ekan. Montaj biz xayolimizdan chiqib ketibdi. Endi ishlar ko'p, bir kishi bo'lgandan keyin baribir ulgurmayapti hech narsaga. Xayollar esdan chiqib ketgan montaj qilish ishlari. Montajchi akamizni chaqirdik, xudo xolasa ertaga ertalab kelib montaj ishlarini boshlaydi. Ungacha bugun ustakalarga aytdik, mana tashqari tomon, oldi tomonini bugun qilib turingizlar dedik. Xudo xolasa ertaga ertalabdan ichkariga kirishadi. Bugun bo'lib qolsa kerak oldi tomoni. Keyin kecha video chiqaruvdik, akva derazalarni ham zakazini berib yubordik hozir. Xudo xolasa 3-4 kunda tayyor bo'lib qolar ekan. Xudo xolasa derazani ham pullari chiqdi. 2 ta akva deraza, 2 ta akva eshik zakaz berildi xullas. Eshik deraza masalasi hal bo'ldi. Endi 3-4 kunda kelib qoladi. Menimcha shu shkaturka ishlari bo'lgandan keyin kelsa kerak, olib kelib o'zlari o'rnatib berishadi. Bugun mana shunaqa qilib video olyapman, chunki Sarvar, operatorimiz Sarvar bugun maktabga ketgan, imtihon ekan. Shuning uchun o'zim mana shunaqa qilib video qilib amallab turaman endi do'stlar. Videoga maksimal darajada layklarni bosib turamiz. Keyin o'sha namanganlik Nurmuhammad bobomiz yana kelaman deb yuruvdi. Bugun kelish kerak edi. Bugun ertalab telefon qilib, sal mazam bo'lmayapti Hasanjon, ming bor uzr, bora olmaydigan bo'lib qoldim dedilar. Mayli, rahmat deb qo'ydim. Shunisiga ham duo qilib qo'yasizlar, shu bobomiz ham yaxshi bo'lib ketsin. Qanaqadir toshmalar chiqib, nimadir bo'lyapti, salgina mazam yo'q, doktorga borib ko'rinaychi dedi bobomiz. Hammam bu yoqda ishlab, bitta qo'li sal og'rigan edi, shu og'rib yuruvdi. Shuning uchun juda katta yordam tegdi bobomizga ham, Alloh rozi bo'lsin. Bu akalarimiz kelishdi, shkaturka ishlarini kelishdik. 22 ming so'mdan metr kvadratini qilib beradigan bo'lishdi do'stlar. Hozir 1 tonna sementimiz tushgan. 1 tonna sement tushgan. Qilaverishsin, agar sement yetmaydigan bo'lsa yana chaqiramiz. Suvni keyin kecha to'ldiruvdik suvni. Klyanka teshilganmi? Mana bu suv kamayib ketdi. Ozgina suv qopdi. Bu suvdan qolganini o'sha Shirin opani hovuziga to'ktiruvdik. Endi agar bu yoqda suv tugasa, o'sha yoqdan satillab tashib turiladi. Xolasa ishlar boshlandi do'stlar. Bu yoqqa qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bu yoqqa bizga nimaga mablag' kerak? G'isht tushirishimiz kerak. Ertaga ertalab g'isht tushirishimiz kerak. Yo bugun abitdan keyin, yo ertaga ertalab tushirishimiz kerak. Keyin ustakalarimizni, endi bu yoqqa ustakalarimizni pullari qoladi do'stlar. Qo'llab-quvvatlab turinglar. Shu ustakalarimizni pullarini ham hisob-kitobini qilib, chiroyli qilib bitqazsak, ishlar oxirlashib, shu nihoyasiga yetib boryapti. Bundan bu yoqqa xursandchilik bo'laveradi, chunki ishlar ko'rinib ketaveradi do'stlar. 3-4 kundan keyin polniy shkaturka bo'ladi. Ertadan keyin, yo ertadan keyin emas, bugun dushanba bo'lsa, 2 kundan keyin payshanba kuni shifrni qoqib beradi usta akamiz. Ertadan keyin materiallarni olib kelamiz. To'g'risi bir o'zimga ancha qiyin bo'lyapti. Juda charchatib qo'yadi do'stlar. Uy qurilishi qurib ko'rganlar biladi. Juda charchatib qo'yadi. Bunga yuguraman. Ulgurish qiyin bo'lyapti. Xudo xolasa amallab bitqazib beramiz mana shu opamizning uyini. Mana shu jannat uyiga kim o'z hissasini qo'shmoqchi bo'lsa, bemalol yordam qilib tursanglar bo'ladi. Shu moddiy tomonlama qo'llab-quvvatlab turinglar. Pulimiz uzilib to'xtab qolmaylik. Ustalarni topishda ham o'zi bo'lmaydi. Juda bir qiyin, chunki ustalar hozir sezon boshlandi, bu yoqqa ketadi, narxlarni qimmatlaytiradi. Bu akalarimizga ham vaziyatni tushuntirib aytganimizdan keyin, mayli, ehson bo'lsa 22 mingdan qilib beramiz deyishdi. O'zi bozorda 25 ming, kami 30 ming, mana shunaqa deb turibdi. Akalarimiz xudo xolasa chiroyli qilib ishlarini boshlashadi. Shu usta pullarini uzishda qo'llab-quvvatlab turinglar. Kim qayerdan ko'rayotgan bo'lsa, Rossiyadanmi, O'zbekistondanmi, oz bo'lsa ham o'z hissalarini qo'shib tursalar, xudo xolasa shkaturkani o'zi 3,5 million atrofida bo'ladi. Keyin stejka qildiramiz. Stejkasi ham bilmayman endi, 1,5-2 million bo'lsa oldilarini chiroyli qilamiz, ichkarilarini. Xullas 5 million so'm atrofida usta haqqi bo'ladi do'stlar. 4-5 kun ichida uzishimiz kerak shu pullarni ham. Maksimal qo'llab turinglar, bu yog'iga ishlarimiz ketdi. Xudo xolasa 3-4 kundan keyin eshik derazalar keladi. Bu yog'iga xudo xolasa
ishlab avjiga chiqadi. Bir hafta 10 kun ichida tayyor qilib mana shu opamizni shunaqa ko'chirib o'tkazamiz do'stlar. Maksimal darajada layklarni bosamiz, kuzatishda davom etamiz. Tilagim boshida duo qilurman Ilohim hech ayol yolg'iz qolmasin Ayol ona ayolni mutalar bilurman Ilohim hech ayol yolg'iz qolmasin Tilagim boshida duo qilurman Ilohim hech ayol yolg'iz qolmasin Ayol ona ayolni mutabar bilurman Ilohim hech ayol yolg'iz qolmasin Suyanmakka yo'qdir dard toshi tog'i G'amlar kelaverar yo'qdir adog'i Bog'bonsiz qoladi gul o'sgan bog'i Ilohim hech ayol yolg'iz qolmasin Bog'bonsiz qoladi gul o'sgan bog'i Ilohim hech ayol yolg'iz qolmasin Yolg'iz qolmasin tomona bir o'zi ham ota ham o'zi ona bir o'zi bulunar ikki tomona ko'zlarida yosh qalbi g'amxona ilohim hech ayol yolg'iz qolmasin ko'zlarida yosh qalbi g'amxona Ilohim hech ayol yolg'iz qolmasin yolg'iz qolmasin qachon Ilohim hech ayol yolg'iz qolmasin Javlon aytar bu dunyoda hech qachon Ilohim hech ayol yolg'iz qolmasin yolg'iz qolmasin yolg'iz qolmasin Ilohim hech ayol Yolg'iz qolmasin Yolg'iz qolmasin
o'zlaringiz ko'rasizlar-da YouTube'da Hasan Himmatov kanalida. Aziz do'stlar, ishlarimiz juda ham tezkorlik bilan davom etmoqda. Ustakalarga gap yo'q, 4 kishi bo'lib juda tezlashtirib yuborishdi ishlarni. Arafat opamiz keldilar, hozir ovqatlarni olib, hozir osh quyyapti. Qarang, men bu ertaga ertalab bo'lsa montaj. Hozir kechgacha bu yerda bo'lasizlarmi? Ichkariga o'tmaysizlar-a bugun? Bugun o'z shoq bo'lsa ham, to'g'rimi? Bugun tashqari bo'lsa ham, ertaga ertalab montajchi akamiz bilan kelamiz. Top-top abetgacha montajni qilib tashlasak, usta akalar o'zi erta bo'lmasa ham ertadan keyinlar bo'ladi-da, to'g'rimi? Ertadan keyinlar bo'lib qoladi. A? Bo'lmaydi deysizmi? Shunday, shunday. Xudolasa tashqari bugun chiroyli, chiroyli ko'rinishga kelib qoladi. Opamiz oldiga boraylikcha. Osh quyilyapti do'stlar. Lekin usta akalarni tez bo'lgan bir tomondan yaxshi bo'lyapti, bir tomondan sal odam qo'rqityapti, chunki agar 2 kundan keyin bo'lsa, pulini yetkazib bera olmay qolsak-chi deb xudolasi qo'llab-quvvatlab turasizlar do'stlar. Usta akalarimizga endi bir shkaturkani o'zi 3 million 300 000, 3.5 million atrofida pul bo'ladi. Keyin steshkalari bilan 5 million atrofida bo'ladi do'stlar. Qo'llab-quvvatlab turinglar, shu usta akalarni pulini ham beraylik va montajga ertaga ertalab shu qancha sim ketadi, kulchatil, lampochka, hamma narsa olamiz. Unga ham 500 mingdan 1 milliongacha pul ketadi. Uni ham qo'llab-quvvatlab turinglar do'stlar, kim qancha yordam qila olsa, xudo xolasa pullarimiz uzilib qolmasa ishlarimiz to'xtab qolmaydi. Yes, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Salomlashib qo'ying qani obunachilar bilan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xormerlar, charchamayapsizlarmi? Alloh hammalaringizga baraka, kuch-quvvat bersin, xonadonlaringizga fayz baraka armasin. Hammalaringizga Alloh rozi bo'lsin deyman. Osh qilib keldizmi bugun ham? Salatlar. Bugun ham osh, xudo xolasa. Videoga layklarni bosib, kuzatishda davom etamiz. Mevalara qiyoslab hech qolmadi kandasi. Mevalara qiyoslab qolmadi hech kanda. Oshga kelinglar do'stlar, oshimiz xudo xolasa 4 kishi yetadigan osh bo'pti. Osh yetadi, kam bo'lgani yo'q dedi. Sevikli bandasi, ayol ko'ngli pokiza, vafodordir u bizga. Sizlar borsiz bu dunyo go'zal ko'rinar go'zal. Ayol ko'ngli pokiza, vafodordir u bizga. Sizlar bilan bu dunyo go'yoki bir mo'jiza. Har so'zi adab ikromli o'zi boldan shirin har so'zi azar derman ko'nglini gulib dursin gul yuzi azar derman ko'nglini gulib dursin gul yuzi ayol ko'ngli pokiza vafodordir u bizga sizlar borsiz bu dunyo go'zal ko'rinar go'zal ayol ko'ngli pokiza vafodordir u bizga sizlar bilan bu dunyo go'yoki bir mo'jiza
biz baxtimizga hamisha sog' salomat yursangiz. Jannat oyog'ingizni ostida turib bilsangiz, baxtimizga hamisha sog' salomat yursangiz. Siz jilmayib kulsangiz, yurakka bo'lar darmon. Ro'zimbekni ko'nglimda qolmaydi sira armon. Bir jilmayib kulsangiz, yurakka bo'lar quvondiqni ko'nglimda qolmaydi sira armon. Ayol ko'ngli pokiza, vafodordir u bizga. Sizlar borsiz bu dunyo go'zal ko'rinar go'zal. Ayol ko'ngli pokiza, vafodordir u bizga. Sizlar bilan bu dunyo go'yoki bir mo'jiza. Sizlar bilan bu dunyo go'yoki bir mo'jiza. Do'stlar, va nihoyat bugungi ishlarimiz tugadi. Xudo xolasa oldi tomon polni bo'ldi. Xudo xolasa ertaga ertalabdan ustoz akalarimiz ichkariga o'tishadi. Ertaga ertalab montajchi akamizni ham chaqiramiz. Bu yoqda qancha narsa ketadi, hisoblab bozorga borib narsalar olib kelamiz. Abitgacha montaj ishlari ham bo'lsa, keyin ustakalarimiz bemalol ishlayverishadi montaj qilinmaydigan joylarini. Hozircha ertaga ertalab qilib turishadi abitgacha. O'sha montajchi akamiz aytadi, qayerlardan sim o'tmaydi. O'shanga qarab akalarimiz qilib turishadi. Akalarimiz o'zi kiyinib tayyor bo'lishdi. Endi oborsak, oborib qo'ysak va do'stlar, eshiklarimiz 3-4 kunda tayyor bo'ladi. 3-4 kunda shifrimiz yopiladi. Chiroyli ko'rinishga kelib qoladi, do'stlar. Endi shu montaj qilish uchun o'sha sim materialni olishimiz kerak. Ertalab g'isht tushirishimiz kerak. Shu narsalarga qo'llab-quvvatlab turasizlar va xudo xolasa ustakalarimizni ham pullarni hisob-kitobini qilib boraverishimiz kerak. O'zimizga ham yengilroq bo'ladi. Maksimal darajada like bosamiz, qo'llab-quvvatlaymiz. Xudo xolasa ertaga ham katta ishlar bizni kutyapti. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Bugungi 11-qism mana shunday iborat bo'ldi. Sog' bo'linglar.